Dilmurod polvon qani Bekobod, Dilmurod polvon qani mahkam, mahkam oxirigacha. Qani mahkam, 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 ginam 500,000 so'm. Ginam 500,000 so'm, qani polvon oxirigacha mahkam bo'ling, halollang. Halollang polvon, halollang. Alloh haloldan bersin barchamizga. E'lon qilamizmi navbatdagini, Bekzodjon? 10-marra. Borasiz ginam 500,000 so'm, qaytasiz sarka 500,000 so'mdan ko'pkarimiz davom etadi. Borasiz ginam 500, qaytasiz sarka 500 dan ko'pkarimizning 10-marrasi davom etadi. Aziz do'stlar, pastki marramizga tuya atagandik. Nortuya. O'rta Osiyo mashhur polvonlaridan Bobur Shoh polvonimiz, aziz do'stlar, Bobur Shoh. Pastki marramizga Tojikiston Kanibodom Qahramon Hoji akamizni Lexus nomli mashg'ulotlar bilan tashlanadi, do'stlar. Tojikiston Konibodom Qahramon Hoji akamizni Lexus nomli otlarda Bobur Shoh Nortuyaga. Yuqori marramizga, azizlar, Bekobod Berdimurat polvon o'g'li mashhur polvon Dilmurod polvon, azizlar, Dilmurod polvon. Farg'ona Qo'qon Yaypandan Husniddin akamizda, Husniddin fermerda Maradona nomli otlar bilan Dilmurod.